O'zbekiston yoshlar ittifoqi, yoshlar media markazi hamda Mening yurtim telekanali hamkorligida tasvirga olinayotgan Men yulduzman televizion shou dasturi yana efirda. Ko'rsatuv homiysi Mantella savdo belgisi. Ha, darvoqa, ishtirokchilar bu safar musical janrida bellashishadi. Hakamlar esa sahna ko'rinishlari va ularning aktyorlik mahorati hamda ovozlariga baho berishadi. Shunday ekan, bizdan yaqin vaqt ichida uzoqlashmang. Volis von von money, two for the show. Zero get it, no go can't go, but don't you step up a blue space shoes. You could do the same, better to your home of blue space shoes. You could knock me down, step on my fleece, slam my name, oh laws and police. Do the same, what you wanna do, but I can't leave off of my shoe. But don't you step on my blue space shoes. You could do the same, better to your home of blue space shoes. Burn my house, steal my car, drink my liquor from my food jams. Don't understand what you wanna do, but I can't leave off of my shoe. But don't you step on my blue suede shoes. You could do anything, but I do on my blue suede shoes. Well, it's one for money, two for the show. Zero, get it, very, no, go, go, go. But don't you step on my blue suede shoes. You could do the same, better to you my blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes, yeah. Blue, blue, blue suede shoes, baby. Blue, blue, blue suede shoes. You could do the same, all for my blue suede shoes. Ahmad, xormay, charchamadingizmi? Salbiy, lekin juda chiroyli ovoz, lekin salbiy. Menga yoqdi. Ayniqsa boyagi orqada turgan ukamizni kostyumi yoqdi menga, zo'r ekan kostyumi. Yemayapti, yoqalari katta ekan. O'shanga ham qiziqdim, lekin eski biraligini esladim-da. Lekin hozir harakatlar yaxshi bo'ldi. Menga endi men ijobiy fikr beraman, o'zimni fikrim bo'yicha. Rahmat. Men ijobiy beraman. Lekin bilan shundoq go'zal sizga, shundoq nimangizga men to'g'risi endi an'anaviyda nima qilganim uchun mana shu o'zbekcha qo'shiqlarni ham sizdan eshitgim kelardi. Juda ham chiroyli. Baribir endi o'zimizni millatimizni hozir men ko'p yoshlarni talantiga qoyilam qolaman. Nechta tillada qo'shiq aytasizlar, bu ham kerak. Lekin hali Javohirbek aytganday, bir haligi Yevropa bo'ylab yo bu yoqqa gastrolga chiqqaningizda albatta o'zimizni asarlardan ham bilsangiz kerak deb o'ylayman-a, bilasizmi? O'zbekcha qo'shiqlar ham aytasiz-a? Ha, aytaman. Sizga omad tilayman shu. Mani tilagim shuki, bir boshqacha bir chiroyli qo'shiqlar ham aytishingizni xohlab qolardim. Albatta. Ijobiy fikrdasiz-a? Ijobiy, ijobiy. Rahmat. Nima unaqa qilib qaryapsiz? Rock'n'roll, Elvis Presley. Lekin o'sha blues'ni tushundim, keyin qolgan so'zlarini tushunmadim men. So'zlari puxtami? Qayerdan olgansiz tekstni? Internet. Internetdan. Xo'p. Endi nima desam bo'ladi? Siz bunaqa qaramang. Biz endi bu tomondan xafa qilgim ham kelmaydi, bu yoshlarimizga imtiyoz berish kerak, lekin bu salbiy deganim bilan balkim ularga
Madide bir kandidat turtki bular mı? Keyin sefer mana şu körik tanlovga loyiq qo'shiq tayinlanib keladimi yoki ana shu yo'q rock and roll bo'lgandan keyin yondirish kerakda hali sizni gapingizni aytganda portlash kerak o'sha narsa bo'lmaydi shunga mana javobim salbiy ko'zlanayotgan narsaga ishonish kerak sahnada bo'ladi demak o'z-o'zidan kelib chiqadiki ishtirokchimiz keyingi bosqichga o'ta olmadilar shundaymi Jam unaqa qo'rqitib gapirmang endi bu keyingi bosqichga o'ta olmadilar ana o'sha ana ko'rdingiz yaxshi Еще не написаны сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках, камнем лежать или гореть звездой. С кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь?